Bismillahir rohmanir rohim. Тамбашты жамадык. Мына мурда эле мен койгонмун, өткөнчү жылкы, 25-жыл. Бүгүн уже 26-жыл, 17-март. Печканы бүтүрдүк, иншалла. Мына мазза жайларды карагыла. Xo'p. Pechkadan o'zi negizi shunday un chiqishi kerakmi? Tarixdan o'tasizlar. Undan полиграфка bo'ladi. Kuyxona suvga tushadi, to'kib qo'yaverasizlar. Duxovkaga o'tdi ishlari. Shuni 5 jag'ini o'tdi yet. Samsananiga pishiradi. Valdan ko'p sirtqa chiqmaydi. Tutun deli tashqariga chiqmaydi. O'tdi janishlari zinq. Jig'it deli singlim. 559 62 62 42 WhatsApp'tan yozib, очередьке turib жазылып коесуңар.